Aytgancha, senga ishondim, ber. Yosh monarx, sizning mehr to'la so'zlaringiz men uchun. Yosh monarx, nega uyga borish o'rniga zindonga ketyapmiz? Men Fangning merosxo'r yashashi uchun joy topmoqchiman. Soya zindonidami? Meni Fang bilan ittifoqim bor. Uni qo'riqchisi ham, xavfsiz joyi ham yo'q. Bu juda achinarli. Senga ism berishimni xohlaysanmi? Bunday o'ylab qarasak, uni terisi kulrang. Shunaqa ekan, Grey bo'la qolsan. Uning ism qo'yish jihati monarxnikiga o'xshaydi. Grey, men bu o'rmonni Fang hududi sifatida belgilayman. Undan yaxshi foydalangan. Ber, Grey nima yerkan? U Fangning qonidan, menimcha u tirik organizmlar yoki yirtqich hayvonlarni yeyishi mumkin. Bu yaxshi menimcha. Mana chaqirilmagan lekin kutilayotgan mehmonlar ham shu yerda. O'ylaymanki, Greydan tozalashni so'rash yetarli. Grey, sen yaxshi harakat qilyapsan. Men bu safar olgan narsalarni saralayman. Bo'ri qotili Broki sirtlon emasmidi? Arzimas tafsilotlarga e'tibor bermang. Bo'ldi, yetarli. Bu quest monarxlarning vorislarini topish va jamoadoshlarga aylantirish. Monarxning tizimida bunday yo'q edi. Men siz uchun yaratilgan daraja oshirish tizimini ko'rdim. Shu tizimda bo'lgan yomon niyatni olib tashlashgani uchun darajani qaytib ko'rib chiqildi. Yomon niyat? O'sha paytda tizimning maqsadi Sunjin o'simli odamni kuch bilan o'stirish edi va arxitektorning sxemasi bo'yicha uni soya monarxining idishi sifatida ishlatish edi. Bu maqsad amalga oshganda otangizning ruhi halok bo'lishi kerak edi. Oxir-oqibat sizning otangiz tizim maqsadlariga qarshi chiqa oldi va uning o'zi soya monarxiga aylandi. Va hozir u darajasini ko'tarish kerak bo'lmagan buyuk mavjudot. Xo'sh, hozir tizim menga soya monarxi bo'lishimga imkon qadar harakat qilmoqdami? Bunga holat emas, bu dunyoda faqat bitta soya monarxi bor. Ishonamanki, tizimsiz borayotgan yo'lingizga moslashtirilgan va siz uni qo'llanma sifatida ishlashingiz mumkin. Agar biron bir yangi funksiya paydo bo'lsa, u sizga yordam berish uchun qilingan bo'lishi kerak. Mening tizimim maqsadi holat oynasi. Sen aytganlaringni eshitganimdan keyin ham mening sinfim hali ham yo'q. Mening statistikam birinchi darajali bo'lganimda tumanlar tomonidan qo'yilgandan keyin juda ham ko'p o'sdi. Men ham ancha foydali ko'nikmalarni oldim. Biroq men hali ham zaifman. Yaqinda sodir bo'lgan voqea paytida agar u Grey va birlashish mahoratim bo'lmaganda men Brokiga yutqizgan bo'lardim. Agar tizim tomonidan berilgan topshiriqlar men xohlagan narsalarga mos bo'lsa, men hoziroq topshiriqlarni bitta qo'ymay bajaraman. Men bularni bajarib, oxir-oqibat ota-onam bilan uchrashaman. Ha, to'g'ri. Sen hozir Broki xotiralaridan itarimning izlarini topa oldingmi? Men uning xotiralariga nazar tashlashga harakat qildim, lekin Brokining miyasi o'chirilgandek. Itarim havoriylari haqida hech qanday ma'lumot yo'q edi. Xo'sh, hech qanday muammoning kaliti yo'qmi? Ammo odamlar haqida xotiralar bor. Broki sirtlon gildiyasini yaratdi, o'g'irlab ketilgan odamlarni qutqarib oldi. Gildiyaning nomi esa Gildiya? Grim Raid. Agar biz o'sha gildiyaga kirsak, menimcha itarim haqida ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Bu nimasi? Imtegyu. Siz Janubiy Sharqiy Osiyodagi reydga yordam berish uchun bormadingizmi? Hozir bu muhim emas. Yangiliklar maqolasini ko'rdingmi? Bu safar Sulton voqeasining ortida sen eding. Shunday emasmi? Qanday voqea haqida gapiryapsiz? Sultonni ko'rmoqchi bo'lsangiz, hayvonot bog'iga borishingiz mumkin. Limusin, mavzuni o'zgartirishga urinma. Gaplaringiz haqiqatdan ham yoqimsiz.
San sirtmon gildiyasi bilan qandaydir tekshirib borayotganingni allaqachon bildim. Assotsiatsiya bundan ham tez orada aniqlaydi. Agar ular mendan bu haqda so'rashsa, nima bo'ladi? Agar men buni qilmaganimni aytsam, nima qila oladi? Bir marta advokatlarimni yollasam, hattoki muloqot, hatto hech narsa qila olmaydi. Shunday bo'lsa ham, siz o'zingizga ko'p ishonib yubormaysiz. Qonun yetarlicha kuchli bo'lmasligi mumkin, ammo uyushma raisi bilan kurashish oson emas. Men qaytib borgunimcha hamma narsani tozala. Ha, aytmoqchi bo'lgan gapini aytib, darhol go'shakni qo'yishga jur'at etdimi? U oldin mening haydovchim edi. Lekin hozir u mansabdor bo'lib ketdi. Chunki u es darajali ovchi. Brokini mag'lub etgan va sirtmon gildiyasini yo'q qilgan yigit. Men omon qolganlardan olgan ma'lumotlar ham. Ular faqat qora niqob kiygan yosh ovchi deb aytishdi. Xo'sh, menda yetarlicha ma'lumotga ega bo'lgan kishiga isrof qilish uchun vaqt yo'qmi? Mayli, hozirda bu muhimroq. Ovchini qayta uyg'otuvchi simulyator, sehr yulduzi. Agar bu biznes yaxshi ketsa, boshqa hech kim menga past nazar bilan qara olmaydi. Yana bitta status o'ynasi. Kunlik quest. U goblinlarni o'ldirishimni istayaptimi? Agarda bu quest bo'lsa, demak mukofoti ham bo'ladi. Kunlik quest degani har kuni mukofot olaman deganimi? Ko'rinishidan tizim bu joy butunlay sizning hududingiz bo'lishini istayapti. Bunday katta joyda 100 ta goblin topishim kerak. Inventor. Buni goblinlarni o'ldirganimda olgan edim. Endi goblinlar zerikarli. Ulardan ko'plarini o'ldirishim kerak ekan. Unda kamida mana shuncha bo'lishi kerak. Yo'qol. Quest raqamlari ozgina g'alati ko'rinyapti. Quest tugadi, lekin raqamlar hali ham o'smoqda. Bo'lishi mumkinmi? Hisob o'sishda davom etsa, nimadir yashirin bo'lishi mumkin. Bu imkoniyatdan hisob qachon to'xtashini ko'rishim kerak. Birinchi mukofotni qabul qilaman. Ikkinchi mukofotni qabul qilaman. Va oxirgisi. Nimani xohlashim bu juda noaniq. Hozir juda ko'p turli narsalar kerak. La'natlangan tasodifiy qutini tanlayman. O, meni kechir. Kel bugunga dam olamiz. Tashqarida kerak bo'lgan narsalar ham bor edi. Nazoratchi. So'xo, bu yerga.
Kelganing uchun kattakon rahmat. Bugun zindonga borishim kerak edi. Butun yig'uvchi jamoa birdaniga meni tashlab ketishdi. Hech kim ishga kelmadimi? Ha, bittasi ham. O'zing eng zo'risan. Suho, buni ol. Nima bu? Nimaga yig'uvchi jamoasida buncha odam kam? Yerda ortda qoladigan bo'lsalaring, rasmiy shikoyat bilan uyushmaga chiqaman. Qaytib hech qachon yig'uvchi bo'lib ishlamasligingni ta'minlayman. Men hatto yig'uvchi jamoasi sardori emasman. Suho, yordamga maxluqlaringni chaqir. Agarda bularning barchasi oddiy tasodif bo'lmasa,